Hammaga assalomu alaykum. Xayrli kun o'rtoqlar, sog'misizlar, salomatmisizlar? Mana kuyovlarimiz ham kelib qolishdi. Tez-tez gapiraman. Hozir ichkariga kirib kelinimiz bilan rasmga tushishimiz kerak. Juda ham yaxshi ko'rar ekanlar. Allohim baxtli bo'lsin, saodatli bo'lsin. Keyingi yil beshik to'yiga yetkazsin. Bizga ham nasib qilsin, umid deylik Allohim. Turishga chiqmaganligi ham nasib. Allohim.